Hürmetli vatandaş, bugünkü leksiyalarımızı başlayımız. Leksiyada sıra Hacı Rozi. Washington'da sözleyimiz bugünkü islağa 2023 yıl 4. ayının 14. günü haftaga cuma vatandaş. Bugün sizlerge sözleydiğin vaziyet hakkındaki sözümüz tünügün dedik, Cungo hükümeti tuyuksuzlu Afganistan doğrusunda 11 maddelik mi 10 maddelik mi siyaset ilan kıldı da bugün şunu sizlerge leksiya kılıp sözleyimiz vatandaş. Onundan keyin hazır Tayvan'ın etrafındaki ahvaldan qarısanız tünügünküden başqaça özgürüş yok. Biroq hazır tor betri mesela pul qıraydıgan yıllar, ondan halk bulğuç paytlar, halkılık paytlar tor betri yana davamlıq tünügünki gepini tekrarlap kelyapydy. Çünkü bir ayında uruş qozguşı mümkün dep. Onundaki Ümit Sadası televiziyasından bugünkü xabarga qaraganda Cungo Kompartiyası Tayvan'da çokum, Tayvan boğazıda çokum uruş açadı dep hüküm kıldı. Anda tünügün sizlerge bir xabarda enik aytanmagan bir xabar Merkezi Harbiy İşler Komiteti buyruq düşürdü. Mazmunun neme ekanligidan xabar tapolmadık degan edi. Bugün o mazmunun yetip kelişige asaslanganda Merkezi Harbiy İşler Komiteti buyruq düşürüp Cungo'daki barlıq ali mekteplerdeki ziyal ilanı askerlikka qabul qilish to'g'risida tushirgan buyruqqa vatandaşlar. Anandan keyin sizlarga bir tuzitish bu vaziyat qatorida tünügün Afganistan'dan Amerika Qo'shma Shtatlar askar chekindirdi, bir yil bo'lay dedi debdi. Men oxirida buni uchun kechiringlar meni vatandaşım. Afganistan'dan askar çekindirgen vaqt Amerika Qo'shma Shtatlarının 2021 yılı 8. ayının 15. günü. 2022 yılı ötüp ketdi deseniz bugün kelgende Amerika Qo'shma Shtatlarının Afganistan'dan askar çekindirgen vaqti to'g'ri 1 yıl 8 ay bo'ladi vatandaş. Demek 2 yılga yaqinlab qoldi degan gap. Bu tugidi. Mening bu vaqtga e'tibor berishim vatandaşım tushuntirib qo'yay. Agar biz so'zlayotgan leksiyalar yoki muhokamalar vaqt aniqligidan ayrilsa, bu leksiya konkretlikdan ayrilib ketadi vatandaş. Shuni vaqtga e'tibor beradigan gap. O'tganda bir qatim dedim, yana bir qatim aytayki vatandaş, sizga bir jumlani mushtarak eg'izdan chiqarib etib, İkinci cümleni tasavvurda tayyor qilish kerak vatandaş. Bo'lmasa, o leksiya bo'lmaydi, muhokim bo'lmaydi. Shu vaqtda tasavvurda ikinci cümleni tayyorlayotgan chog'ingizda og'zingizdagi to'g'ri vaqt jadvali, vaqt kun tartibi xato chiqib ketadi ekan eg'izdan. Nima ekanligini bilmadim. Bu ehtimol tasavvurdagi konkret tasavvurlar konkretligi ehtiyoj tushganda eg'izdagi asli to'g'ri nutuq bilan aytiladigan oy kun chesilag'lar xato chiqib qoladi ekan vatandaş. Buning bir misol o'tganda Xitoy bir yolg'onchi 50-40 million ko'chman ko'chib bo'ldi Xitoyga degan so'zda asli deyishim kerak bo'lgani 2019 yil 9 oyning 21 kunlari atrofi deyilish kerak edi. Biroq uni 25 debdi men vatandaşım. Tünügünkü şundaq bo'ldi, şu meni kechiringlar. O'zir sizlarga. Endi hammamiz birlikda bu ishni. Sizlar to'g'ri topganinglar, bu ish to'g'ri topgan bu ish ketaverdi-ku hammasi. Bu bir xato eslab olmaysizlar, uning ishini men. Biroq men bunga bak ehtiyoj edimi, bak e'tibor bilan yoki bir jiddiy qaramasam bo'lmaydi. Chunki so'zlayotgan leksiya konkretlikka, mazmundan boshqa konkretligiga ega bo'lish, unda mazmunning zamon tusiga ega bo'lishi, originalligi dalashi vaqtga bog'liq vatandaş. Endi bugun men tuniga nima degan to'q, Afg'oniston to'g'risida bir parcha maqola, yo'q, bir parcha siyosat e'lon qildi degan. Endi hozir shu mavzuni boshlaymiz vatandaşlar. Diqqatinizga Bunundaki vaqt tartibini bilib olamizmi? Hozir Cungo
Tayvan boğuzuda uruş açamdı degan gap bo'lib o'tadi. Dal shu vaqtda Nemishqa Afg'onistonda hep qoldi. Eg'izga. Uyg'uristonda mustamlik Uyg'uriston yana bir ish qilmoqchimi Xitoy Kompartiyasi? Masalalar sezgirligi müşahede hürmetlik vatandaşım. Mavzu mundaq. Helalam. Cungo Tashqi ishlar Ministerligi Afg'oniston to'g'risida siyosiy maydonni e'lon qildi. Mavzuli xabar 4-oyning 12-ni Jungo'ga 12-kuni Jungo'ga nazar torbeti e'lon qilindi. Xabar mundaq boshlandi. Jungo Tashqi ishlar Ministerligi Afg'oniston to'g'risida siyosiy maydonni e'lon qildi. To'liq tekshirti tuvandikcha. Jungo Afg'oniston chegaralari tutishib turadigan davlatlarda ko'ra. Jungo ular nimalar qilsa mustamlik Uyg'uristonda? Sen bilen bevos chegarasi yo'q-ku Afg'onistonning. İki devlet halkının dostluk uzun zamanlardan başlandı bu quruq gap qo'y Jungo'likning diplomatik so'zi. Navbatdagi vaziyat aslida Jungo'ning Afg'oniston to'g'risi tuvandagidek maydoni bor. Birinchi, 3 xil hurmatlashda ching turish. 3 ni qilmaslik. Jungo Afg'onistonning mustaqilligini hurmat qiladi. Egilik huquqi ve zemin bütünlüğünü hürmet kılıdı. Afg'oniston xalqining o'zining tanlashini, o'zi belgilashini hurmat qiladi. Afg'onistonning diniy e'tiqodi, milliy urf-odatlarini hurmat qiladi. Jungo taraf Afg'onistonning ichki ishlariga aralashmaydi. Afg'onistonda manfaat izlamaydi. Afg'onistonda ta'sir doir izlamaydi. İkinci, Afg'onistonning mo'tadil sog'lom hokimiyat yurgizishini Jungo taraf qo'llaydi. Jungo taraf Afg'onistonda echivitilgan siyosiy qurilma, sig'diruvchan siyosiy qurilma qurilishini umid qiladi. Muqim, mo'tadil ichki tashqi siyosat yurgizishni umid qiladi. Har qaysi davlatlar bilan bo'libmi qo'shni davlatlar bilan berib kelish qilishni umid qiladi. Afg'oniston vaqtlik hukumatining bolalar va ayollarni o'z ichiga olgan holda asonlik millatlarni o'z ichiga olgan butun Afg'oniston xalqining negizda huquqini osirishini, himoya qilishini, Afg'oniston xalqining manfaati va xalqaro jamiyatning umid nishonini bo'ylab aktiv tirishchanligini davomlashtirishi kerakligini qo'llaydi. Uchinchi, Jungo taraf Afg'onistonning tinchlik qurilishini qo'llaydi. Jungo taraf Afg'onistonni qayta qurish taraqqiyotiga kuchi yetgan doirada yordam qiladi ve Afg'onistonning o'ziga o'zi xo'ja bo'lish va davomli taraqqiy qilishiga yordam beradi. To'rtinchi, Jungo taraf Afg'onistonning terroristlarga qat'iy zarba berishni qo'llaydi. Bexatarlik taraqqiyotning asosiy va oldingi shartidir. İslam Hareketi Teşkilatı, Birleşken Devletler Teşkilatı tarafından Bexatarlik Komiteti tarafından tizimga kirgizilgan ve Jungo hükümeti qonunliq bekitib bu teşkilatni terörist teşkilat degan ve Afg'onistonda harakat qilayotgan, Afg'onistonda turayotgan Sharqi Turkiston İslam Hareketi kuchlari Jungo Afg'oniston ichki davlatga va rayon bexatarligiga og'ir tahdid soldi. Jungo taraf Afg'oniston tarafning bergan va'dasini amaliy ijro qilib, texmi unumli tadbir qo'llanib, Sharqi Turkiston İslam Hareketi tashkilotini o'z ichiga olgan barliq terrorist kuchlarga qattiq zarba berishini, jumladan Jungoni o'z ichiga olgan har qaysi davlatlarning Afg'oniston fuqarolarining organlarining bexatarligini amaliy qo'g'dishini umid qilamiz. Davomini anglaysiz, vatandosh.